Assalomu alaykum, obunachilar. Bu meni o'zimni qo'l mehnatim. Judayam yaxshi ko'raman mana shunaqa qo'l mehnatida, крючок da to'qib kiyimlar kiyishni judayam yaxshi ko'raman. Shu sababli hozircha uydaman. O'zimga крючок da kofta to'qidim. Judayam chiroyli, bejirim. Naqshlari ham oddiy. Oddiylik judayam chiroyli. Orqasi mana shunaqa rangda. Hozir orqasini ko'rsata olmayman. Ilojisi yo'q. Oldi mana shunaqa to'qilgan. Judayam chiroyli, mayin.